Pas 1-1, Dumfries, yana pas, Lautaro, zarba, 1-0, Inter hisobda oldinga chiqmoqda, Martinez. Mana bu yerda Di Marko. Wow, bravissimo Di Marko. Va albatta Chalhanogluning zarbasi, 2-0, Inter yana mana shu hisobni yuzaga keltiryapti. Martin, Martin va zarba, gol! To'qqizlikka Erik Garcia. Barsa qaytishni boshlayapti. Rikoshetlar, kim birinchi? Yamal. Pas. Ko'pchilik bo'lib Barselona qochib ketishi mumkin. Qarang, Martin narigi tomonda ikkita sherigi ochiq. Paslar ketma-ketligi. Pedri, Pedri chapga, Martin, pas, darvoza bo'sh. Voy, qanday seyf! Ichkariga ajoyib pas, yana Barselona uryapti, Olmo. 2-2, remontada. Mana bu yerda esa Rafinya zarba pozitsiyasida. Zomerdan gol! Rafinya yana amalga oshirdi bu ishni. Dumfries ochilyapti. Noto'g'ri pas berdi Turam, oyoqlar orasidan o'tkazmoqchi bo'ldi. O'yin davom etadi. Inter! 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 3-3 yana! Kurashib pas, zarba, Frattezi! Inter 4-golni uryapti. Frattezi zaxiradan maydonga tushib hal qilyapti, lekin bu ham hali hammasi.